Joriy yilning 5-avgust kuni soat taxminan 11:00 atrofida viloyat hududida o'tkazilayotgan Qoradori 2024 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirning ikkinchi bosqichida Pop tumani Qo'shminor mahallasi binosi oldida Farg'ona viloyatida yashovchi ayol shubha uyg'otganligi sababli uning yoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Tekshiruv davomida qo'lidagi sumkasida 2 bo'lak o'tkir hidli jigarrang modda borligi aniqlanib, ushbu modda tekshirib ko'rish uchun bayonnoma asosida olingan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining sudga oid kimyoviy ekspertiza xulosasida ushbu moddalar tarkibida aktiv giyohvand modda tetragidrokannabinol saqlovchi sof og'irligi 132.95 gram bo'lgan gashish giyohvandlik moddasi ekanligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Pop tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. So'nggi paytlarda mo'may daromad ilinjida giyohvand moddalar, psixotrop tabletkalar savdosi bilan o'ralashib yurgan shaxslar ko'plab kuzatilmoqda. Biroq ularning orasida millat tarbiyachisi deya e'zozlanadigan ayollarning ham borligi achinarli hol. O'ylaymizki, ushbu ayolga beriladigan qonuniy jazo tegishli xulosa olishi va to'g'ri yo'lga qaytishi uchun yetarli bo'ladi.